O'zi, короче, birga chiqqan bular, tushunsan, tilshunosda. Отлично, Anvarchik, rahmat, bizani bilgan biladi. U freestyle nima deydi? A gapi, короче, man tashlashyapti strimini. Man deyapti, 4 minut u freestyle qilgan narsadan o'ylab yozgan narsam zo'r bo'ladi. E, kallangga qo'tag'imda talant qayerda qoladi? Tushunsanmi? Talant qayerda qoladi? Talant qayerda qoladi? Ya'ni пойму bor. Что за дебилизм, ne jalab? E, freestyle chiqolmasligini bilyapti-da, tushunsanmi, Nuri? Творческий qidirib yuboryapti efirda. Вообще ko'rinmayapti. Manga aka umuman kim yozyapti? 48 ta odam bilan qotib qolgan onasini emsin. Bilmayman nima bo'lyapti boru. Ana, usteran ekan, usteran. Yaxshi, usterasi, trassa qilib qo'ysa bo'lar ekan, ustrasi. Ustrams qo'ysin, ustrams. Ustransmi, da u. Maxsus transmi? Lekin aka mani ishda hamma ochyapti, unaqa дерзкий temalar bilan boru. Ha, voy, sikib surnay qilamiz, sikib surnay qilamiz buni. Bu jalab boru. Bu, короче, fanatlari nima deydi? Diyor akani man Diyor qo'ydim anu, Diyordan keyin ko'rmadim нормальный diss degan joyda misol uchun. Diyor akam отметка qilib qo'yuvdim. Diyor akam yozibdilar kommentga. Man degani chiqib qolsa, короче, ayting, ko'rsatib yuboramiz zo'rini deb yozib yubordilar. Diyor aka komment. Diyor akaga ответ yozishyapti ibanni fanatlar, tushunsan, minor legenda. Jalab, Diyor Productionga ham shunaqa deydimi? Ukam bundan o'ylagan. O'shaning uchun ham qotgan bo'lishi mumkin Ha, aka. Bestil ishda, jalab, 5 sekundda hech narsani tushunmaydigan. Shu gap aka, man anu manaqa anu boshqalarga o'xshab anu nimadirlar yo'q. Чисто aka, mana rep olib chiqaman bo'ldi. Atak aralashib yuboradigan joyi. Kerak emas, gapirish kerak emas aka. Mayli, omad, короче, bo'ldi, bularni чисто anu bilan isbotlash kerak, trek bilan olib chiqish kerak bo'ldi aka. Ha, to'g'ri. Man sizni eshitaman, lekin oldin Minor eshitganman. Man Minor muzikasi sizdan kuchligini bilaman. Siz bilan uchun sizga emas, Minorga yoningizdagi Menga qaray, mana yozayotgan ekran запись yoqlaringda, mana challaga bitta narsa qilib beraman. Yana eshitdinglar bo'ldi. Minor laychalari sizlar ham shu yerda sizlar bilamiz. Bitta akilla beringlar. Bitta vuv vuv dadam dadam desanglar, sizlarga bitta chiroyli freestyle qilib beraman. Ekran запись qilib adalaringga taysanlar. Keyin adalaring bilan ko'rasanlar. Man qarang, anaqa o'tiribman aka. Yo'q, ishlayapti lekin. Man umuman kelmayapti. Kelyapti.